ushbu mamlakatdagi harbiy siyosiy keskinlikning kuchayishi mintaqaviy va xalqaro xavfsizlik holatiga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin ekani ta'kidlandi afg'on muammosining tinch yo'l bilan hal etilishiga ko'maklashish bo'yicha birgalikdagi sa'y harakatlarni yaqindan muvofiqlashtirish hamda mintaqadagi vaziyat yuzasidan muntazam siyosiy maslahatlashuvlar olib borish to'g'risida kelishuvga erishildi afg'onistondan germaniya fuqarolarini evakuatsiya qilish masalalari bo'yicha hamkorlik ham davom ettiriladi